Alaykum, Sartak Fidani obunachilari. Abdug'ani akadan обзор ni yomoni. Qani? Assalomu alaykum yana bir bor, hurmatli yurtdoshlar. Mana ekan, butun qo'ylarimiz keldi. Yechintirib berasizmi? Yechintirib yuboramiz. Beg'ubor. Beg'ubor, go'zal, ulli, mana chiroyli. Narxlari ham ja hamyon bo'lib ketdi. Necha 80 ming ming so'm? So'mdan bo'ldi. 80 ming so'm. 80 ming so'mdan. Arzonlab qo'ying. Arzonladi. Kelaverasizlar. Hammaniga tavsiya qilib qolamiz. Bu nechun bunday qo'ysiz buni? Cho'p. Cho'p. Bu endi- Shashlikka tayyorda bu. Shashlik Shashlik ham. uchun. Shundoq o'zini grill ham qilib yuboraverasiz, aylantirib aylantirib. Oho. Shundoq. Bu Ulli ulli qo'ylar. 82 ming so'mdan qo'yang. 80 ming so'mdan. Oldin 82 ming sotilgan. 80 ming so'mdan hozir. 82 arzonlabdi 2 ming so'm. Avo, arzonlagan. Ine ko'rishingiz mumkin. Ine stresslar paketlar ko'p qo'yibdilar. Bu yoqda yechintirgan bor endi. Ko'rishingiz mumkin, dumba.